Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun Ergash Gaming do'stlar. Bugun men Minecraft o'yinini kim bilan o'ynayman? Men bugun Minecraft o'yinini dadam bilan o'ynayman do'stlar. Dada, salomlashib qo'ying. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun Quvonch Gaming. Do'stlar, men dada rolini o'ynayapman. Bugun biz dada o'g'il rolini o'ynab o'ynaymiz. Ha do'stlar, men bugun dadam bilan o'ynayapman. Qani ketdik. Do'stlar, biz birinchi uy sotib olishimiz kerak. Bizning uyimiz yo'q. Savollar, ikkita savol. Ovqat tayyorlaymiz chunki biz. O'g'lim, yur. Uyalib ketyapman dada. Так, biz uy sotib olamiz. Mer uyi qayer? Mer uyi qayer ekan? Mer uyi nima? Merdi bilasizmi? Menimcha hela men merdi uyi. Mer uyi. Merdi uyi. Mer topdim mana men. Mer. Assalomu alaykum Mer. Alaykum salom. Mer, qarang, bizga uy kerak edi, shuni. Расчет qo'yaylik. Qaysi uy kerak? Qarang, buni uy yoqdi bizga, mana shuni bering. Mayli. Qancha? Qo'shimga assalomu alaykum, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Mana. Yu dada. Ey. Teginma o'g'lim. Ber. Dada, menga pul bering. Ber. Ha, ber, bunaqa keyin xafa bo'lma mer. Mer. Menga ber. Mang mer. Mer aka, mang. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, nima bu? Va alaykum assalom. Rahmat. Давай. Rahmat mer. Bular qayer? Mana bu. Ya. Ya. Nima qilamiz? Men bilan sotib oldim boya. Sen olib kelib qo'ydim. Seni xonang shu yoqda. Men ishga ketishim kerak, o'g'lim, tez remont qilay, qaytishda narsalar olib kelaman. Dada, sizda ham ishingiz bormi? Bor. Dada, meni ham ishga olib keting. Yur mayli, izimdan yur. Menga pul berasiz, dada. Ya, siz qayerdasiz? Do'stlar, kanalga obuna like bosishdan chiqmasin do'stlar. Biz buni hozir ishga ketyapmiz. Dadam bilan mana ketib orqasidan. Mana shu yerda ishlaymiz. Wow. Ey, sandiqdagilarga teginma. Ya, dada, menga shoshmang, shoshmang. Ketdik, dadamiz hozir. Men soqqa qilaman men. Men pastak sotaman men. Meni ismim sen. Maslahat olasan, yo'qchi qishloqdan. Nima qilishim kerak? Mana shu tomonlarga ket. Dada, men sotaman. Sot, sot. Puli meniki. Mayli, senga hali. Так, yigitlar, nima qilamiz? Wow. Ishlatdi, ishlat. Nima bildirmaydi? Qo'yib o'zi. Sizlar reklama qilib qoladi. Do'stlar, men o'zi pul topishim kerak, chunki endi 9 yoshman. Bir oydan keyin tug'ilgan kunim 10ga kiraman. Tabriklanglar do'stlar. Ah, kirmayapti buni inventarga. Hozir ikkilar. Do'stlar, mana men bularni hashakallantiribman. Somonlarni do'stlar aylantirib oldim. Xo'sh, jetel. Ha. Ya, sen soda qilmaysan ekan. Jetel. Assalomu alaykum, jetel. Assalomu alaykum, jetel. Zo'rmisan? Ha, yaxshimisan? Va alaykum assalom. Savdo qilasanmi? Ha, nima sotasan? Bilan sotaman. Ye, seni yo'qolganku. Ko'mirga olmos berasanmi? Ha, ko'miring bormi? Yo'q, olib kelaman. Mayli, man tez olib kel. Savdo qilaman sen bilan. Sotmay turaman hech kimga. Mayli, sotmay turib kelaman. Do'stlar, okey bosmam mumkin. Hi, hi, hi. Aldadim. Ya. Endi qachon tushib qoldim? Men o'zimga kompyuter sotib oldim, televizor sotib oldim. Ya, bu yerda hech kim yo'q ekan. Do'stlar, biz kecham tushib qoldi. Yetel. Ha, eshitmadi. Do'stlar, menga bu yerda bitta buva ovqat berdi. Yetel, savdo qilasanmi? Ber. Savdo qilasizmi? Yo'q. Ha, do'stlar. Do'stlar, men shuncha pul ishlab oldim. O'g'lim, darsga. Hozir dada, hozir. Ha, yetel. Aka, savdo qilasanmi? Aka, savdo qilasanmi? Qoch. Do'stlar, men bugun shuncha pul ishladim. Do'stlar, dadamga aytsam, dada. Nima? Bugun bir sak olmos ishladim, dada. Yaxshi. Qayerga qo'yay bularni? Onangga qo'yib qo'yaver. Ya, o'g'lim, senga sovg'am bor. Qani? Senga kompyuter olib keldim. Yo'q, dada, men ham videoda man endi blogerlik qilaman. Qani? Mana qo'ydim mana. Hozir to'xtab turib. Vaa, yaxshi. Rahmat, dada. Men ovqatlar olib keldim, xonadonga qo'yib qo'yaman. Keyin seni maktabga qo'ydim. Qayerda maktabga? Shu qishloqda bitta maktab bor ekan. Men Hali beri boshlanmay ekan u. xonadonga ovqat qo'yib qo'ying, dada. Dada, boshqa remontlar ham olib keling menga. Kravat. Qochay, bu o'tiraman aka. Hali o'tiray. Kravatlar ham olib keldingizmi? Olib keldim. Mana. Yo'qomiz. Ya? Ya? Dada, biz qo'ydik kompyuterda. Dada? Qo'rqma, bor. Ya? Mana. Bu kompyuter nima bu? Ya? Hozir mana to'g'rilab qo'yay. Qochib tur. I. Buni stolni bag'roqqa surib turaylik-da. Vau, stol yuvsa bo'ladimi? Vau. To'xtab tur. Mana qo'ydim. Sotib oldim bir stak. Bor hali yana. Uxla. Mana uxlabman. Do'stlar, bugungi kunimiz tugadi, uxlaymiz. Ya, bo'ldi, uxladim. Xo'sh, do'stlar. Va televizor ko'ramiz. Hozir ishga boraman, hali bormayman. Qanday? Dada, sen Senga ish topib beraymi? Topib bering. Maktabdan keyin ishlayverasan. Men bular sotishim kerak. Fermerlar yo'q ekan, dada. Men ko'p odamdan so'rayapman, fermerlar yo'q ekan, fermer yo'q ekan. Ejitel, qochma. Qochayotganim yo'q, mana lavalarni qidiryapman. Lavalarni qidirib. Ela, fermer. Fermer. Assalomu alaykum, fermer. Va alaykum assalom. Narsa sotib olasanmi? Ha, nima sotasan? Senga kerak narsa sotaman. Kel, bu yoqqa kel. Ya. Oltita qovoqqa bitta izmir berasanmi? Ha. Bo'ldi, hozir qovoq olib kelaman. Ya, golem. Golem. Voy, golem. Golem bor ekan bu yerda, uni joni kam qolibdi. Do'stlar, menga qovoq kerak hozirchalik. Qovoq qayerda bor ekan? Uyga kirib ko'raman. Va, Yetel, sotuvchi qilib qo'y. Ha, qilaman. Bosarasan. Kel, nima qochasan mendan? Qochma aka, keting. Ya. Ama men bu narsa sotolmayman. Энтерожирмина. Пробиотик. Va. Bugun juda ishim yurishmayapti. Bugunchalik o'zimni ishimni qilib turaman, undan keyin dadam ish topib beradi menga. Va mana bunday uylardan kirib so'rayman, narsa sotasanmi deb. Jitel, jitel, jitel. Yana uyda kimlar bormi? Yana uyda kim yo'q ekan. A, bu yerda uxlamiz kerak. Kimdir bormi? Yo'q, hech kim. Jitel nima bu odam beri qochib yuribdi mendan. Jitel, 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 to'xta, men sendan narsa sotib olaman. Puling bormi? Ha, bor, bor. Kel bu yoqqa. Ey, boya yetdingmi sen? Ha, mayli, men ketdim. Do'stlar, menga qovoq kerak. Qovoq. Menga qovoq kerak. 6 ta qovoq qani? Berma. Oğlum nima kerak? Dada, Ha, qovoq bormi sizda qovoq? qovoq hozir tam qarab turay. Bering. Ha, bor ekan. Dada, menga remontlar olib keling. Sandiqlar bilan. Mayli. Hozir olyapman. Qovoq. Qaychi bilan qovoq bor ekan, o'zing nima qilib olasan? Mana ikkita qovoq bor ekan. Qaychi bilan olaman. Wow, do'stlar, dadam ochkisi bor ekan. Hozir mana. To'g'ri. Ha. Mayli dada. Hop. Wow, elqan. Jitel, jitel, jitel. Ha, yana keldingmi? Narsasi? Hey, kuchayma, hey. Ikkita qovog'im bor. Ya. Kuchaysanmi? Kuchayma. Kim bo'lasan? Qayerga ketyapsan? Kel. Nima anavi? Savdo qilmaysanmi? Eh. Mayli. Men dadamga dadam borishim kerak. Bugun hech qanday savdo bo'lmadi. Mayli, hozircha qolmay turaman. Hop. Hop. Hop, sotolmay ekan Nojiddin. Do'stlar, mana men soat topib oldim. Soat emas bu nima ekan? To'g'riga. To'g'riga yur deyapti. Eh, mayli do'stlar. Buncha o'ta ish bo'lmadi. Men dadamga aytishim kerak, ish topib beradi dadam o'zi. Ya. Bu qayer ekan? Somonxona, wow. Men bu yerda somonlarni olaman. Hech kimga kerak emas bu yerda. Энтерожирмина. Пробиотик. Bu yerda somonlar olishim kerak. Yaxshi, men ketdim dadamni oldiga. Do'stlar, hozir ekan. Xo'sh, mana men dadam oldiga boraman. Chop kerak, chop kerak, chop kerak, chop kerak. Do'stlar, shu yerda videomiz tugadi. Sizlar bilan Ergash Gaming bo'ldi. Dada, dada, dada. Nima? Xayrlashib qo'ying. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan bugun Do'stlar, dada va o'g'il bo'ldi. Do'stlar, biz ikkinchi qismni olamiz. Hammaga.